Asıl üstü bizde 2000 dolarlık politik ise yaş hareket kısa 6 ayda önce 3000 dolar kılıp avaları pülünü. Bu 600 dolardan ve ondan hem balantara olam. Yani 1000 dolar kısa hem boladı. Plöremana yüreğim olaydı. Kanım temel kaldı yani yok. O bir miyim ben? 2000 yıldan adı yani boş boge. Bu ölmedi olan derse değil mi? Ha yani? Hala devam etse, benim devam etse oraya. Dostlar bonus diye vazgeçen de hesap kitap kısız. Tahmini bir ayda 300 doları daromad qilsa bo'larkan. Bu bonus sayt ya biz mana shilish xizmatidan tashqari. Sizda ustozlar rentabelligiga narsani hisoblash deydi-da bu. Bu juda baland rentabelligi chiqyapti. Hozir hey, 2000 dollar pul tikib oyiga 500 dollar pul topsa bo'ladimi O'zbekistonda? Bo'larkan. Mana shu biznes. Ketdik. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Bugungi videoyim qanday qilib O'zbekiston sharoitida taxminan 2000 dollar pul tikasiz va oyiga endi boshlanishida jicha orzu bo'ladi. 6 oydan keyin stabilni har oyiga eng kami 300 dollar, eng ko'pi 600 dollardan va undan ham balantroq ham. Endi haligi 1000 dollar desam odamlar ustidan kulayotgan edi, deyishar, tushunishmaydi, lekin harakat qilsangiz 1000 dollar qilsa ham bo'ladi. Ya'ni pivorama biznesida. Hozir men sizlarga biznesni obzorini qilib beraman. Oxirroqda ko'rsangiz qanday qilib mana shu pilorama biznesi orqali bemalol xotirjam oyiga nimani sotib turib, nimani evaziga 6 million, ya'ni kuniga 20 dollar, 30 dollar pul qilsa bo'ladi. O'zi kuniga 30 dollar pul deyishdi, bir oyda 900 dollar pul olyapti. Men ozroq aytayapman. Boshladik bo'lmasa, ketdik. Do'stlar, mana pilorama biznesi mana bu yerda apilka, mana bu yerda ola randasi. Mana yo'lni bo'ydim, bu foydadaman. Ataylab keldim syomka qilgan to'g'risi. Hozir men sizlarga mana shu mashetda o'zida mana bemalol xotirjam kuniga 200 ming, eng kam ishlamadi deganda 100 ming so'm ishlat deganda 300 ming so'mgacha daromad qilishyapti, soxta daromad. 2 kishini ishlatishadi. Hozir pilorama obzorini ko'rsatib beraman sizlarga. Keyin mana shu pilorama orqali mashetdan qanday qilib o'sha pulni chiqarishayotganini tushuntirib beraman. Keyin siz ham bemalol konsultatsiya kerak bo'lsa, mana Mirzoxta o'zi shetda. Mirzoxta hozir chiroyli qilib intervyu olaman, intervyuni ham ko'rasizlar. Birinchi bo'lib o'sha eng asosiy yuragi deydi, pilaramasi. Pilar necha kilovatli motorga ishlaydi Mirzoxat? 7,5 kilovat. 2,5 kilovatli mi? 7,5 kilovatli motor, 3 faza bo'lishi kerak, 3 faza. 3 faza bo'lishi kerak. Keyin mana mana bu yerda relsi bor. Relsini ular xohlagandek qilishar ekan. Ularniki 10 metrli ekan, xolisi 12 metrga, 15 metrga qilsa bo'lar ekan. Ya'ni mana pilorama jichimdagi harakat ko'rsatib beringlar deb. Mana bu yerda patchimlari bor. Boshqa blogerlarni ham ko'rgan bo'lsalar kerak. Mana shu yuradi. Bittimda yurgizib beraymi bu tomonga? Mana. Endi yana boshqa tomonni ko'rsatib ketyapman sizlarga. Ish qilib, mana shunday yurib kesib keladi. Ja bo'lsa hozir bitta bittasini ko'rsatib ham berishadi. Oxirroqda. Xo'p. Pilorama o'zimizni O'zbekistonniki, Madin Qo'qon, mana ustaga ham o'tiribdilar, o'zlari yasaydi. Mana shogirdlar bilan birga Mirzo bilan ikkovlari yasab, mashina qatga kimga kerak bo'lsa, hozirgi paytgacha 38 yasadilarmi, to'g'ri? 38 ta bo'ldi. 38 yasab berishdi. Termizgacha borib qilib keldik. Termizgacha. O'zlar mana jicha yaqinroq tursiz mikrofon nima desiz? Ya'ni borib ham qo'yib ham kelaverasizlar. Borib qo'yib ishlatib berib kelamiz. Ishlatib berib kelasizlar. Xo'p, endi jicha mana o'zingiz shu nima motor haqida aytib bera olasizmi? Bu pilaramani birinchi o'rinda svet bilan ishlaydi. Svet bilan ishlaganda keyin pastansamiz, agar uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, motorimizga nagrisa tushib qoladi. Shuning uchun pastansiyaga qarab turib, masofani o'lchab turib, 7,5 kilovatdan 12 kilovat, 11 kilovatgacha qo'yishimiz mumkin. Shunda pastansamiz uzoq bo'ladigan bo'lsa, 12 kilovat qo'yamiz, 11 kilovat. Yaqin bo'ladigan bo'lsa 7,5-1,5 ming obro'lik motor qo'yamiz. Ha, ya'ni har bitta klientni hali nimasiga qarab turib motor o'rnatib berasiz. Biz tayligini kuyatilgan vaqtda masofani o'lchab kelamiz. Masalan, betonni kuyamiz tayligiga. Nima yuradigan tayligiga beton kuygan borganda o'sha masofani o'lchaymizda, sizga shu motorni qo'yamiz deb aytib kelamiz. Shu qo'ygan motorimiz avizatni ishlaydi. Navoda kuyib qolib, bitta fayza bo'lib kuyib qoladigan bo'lsa, javob bermaymiz. 3 fayza bo'lib turib, motorimiz qiziydigan bo'lsa, uni almashtirib beramiz. Ha, bunaqa servislar ham bor. Xo'p, tog'a, endi bizada narsa mana hamma narsa shu aytdik, taxminan
Şu 2000-2200 dolar pul keterken. Şu 20 milyon çoğunu verdi. Ne bu oldu bunu? Büzüledigen cahaları var mı tem tasarlıge? En asası adam öyle agendeki büzülüp olaydı, hoş ne kadar öyle şeydi. Birinci büzüledigen yeri demkaratımız işlemi yok alışı mümkün. Bu Hıhtay'daki ya da İstir'deki ne bas? Bu biz İstir'deki'den kuyu yapıyoruz, yaş bulu yaptı. Rim kabileyler tör mü isim duruyordu? Almaçları alışı da o son. Hala içi de ne meler mi? İşlemi yok alışı mümkün halaz. Meyde barabanımız var. Bu baraban alüminden bolardı, çügünden bolardı, temirden bolardı. Biz köprak temirden işlep çıkarı yapız. Demek ki temir çügünge, alüminge nispeten yiyilmeydi. Yiyilmeydi. Köprak işle yaptı. Mesela hazır bizge kilitirgen demeler hala buramadda şu barabanız işlemi yok aldı diken sözde iştikenim yok. Şu şunçalı yaşı belirgen 38 sene içidir. Zor da, tancanın sağ olsun. Şimdi hop, tamam. Bundan taşkanın ayette beni bitti motor var eken. Aşı size deyken 2000 doları tahminen şu start işte başlayken de. Bana şu motorlar diyem, alakıda satı alış gereğim onun. O yüzden iki tane motorlayım var eken, pilara hemen kimdi, mani kule. Hemen şu pilara hemen birgeliydi. Ha, hemen içi de bunlar diye. Ha, bu hali bu 2000 doları da içi de soğukası, bonuslar iken. Doğru sana bu. Hemen bile buladı bunlar. Malo kanal motor manunuz bunu? Bu motor arranımızı çaklıydı o motor numar. Ha, manu arran, şu arranı çaklıydı o numarımız bu. Ha, anı internet. Bu çaklama duruşu. Çaklıydı. Yani bu kolla çaklamaydı, avtomatik bunu çaklanadı. Ha. Bir de şu motoru izle, bir de gör. Ne? Dostlar, bana bu şeyim, özümüzü, Madin, özümüzü yasalıyken, her şeyken. Anaması, diski. İyi o şey, o zaman sistemi ası. İşletip koyamız. İşletip korsi, korsi yakışı böyle bitti. İşletip koyamız. Tuhat pırırlar. Ha, yani o sol oturup korsi atıp götür öyle, bitti ahırra da. Az bunu yan bitti, bitti hem de tahtan işletip korsi atıp veremez. Kim bunu yan bitti korsi atıp verirse yakışı böyle de. Kim nereye ne meleğine hem de çüntür verirseniz, yengeç başlayırken adamlar ki. Nereye iki tane, hani sen öyle. Bitti. O zaman iki tane böyle mi? Bitti öyle mi? Ki o yan bırakılmıyor. Ya iki o bir kal. Ha yok, bana o stane yok yani. Bana şimdi sıçlayayım. Nereye o zaman, o zaman prost düşünce ekleyin ve türüp diyeceğim. Bu randa stane mi bu sekeri? Bu silgiler ki değil adı. Bunu yavaşımızda mesela bırakırlar 2 cm'lik, 3 cm, 4 cm'lik 5 katör deydi, 3 katör deydi. Şunlarda razmeri koyup tıleydoğan stanoğumuz bu. Ha, kesip maydalaman koyu verin, bak ver oraya. Hala razmeri çıkarış mümkün. Bunda rendeleşen bulur orada. Seyir halatta, tahtanı, kaldıkça rendeleş mümkün. Bu yemek şimdi içi de, soğukası da. Soğukası şimdi içi de. Soğukası içi de. Dostlar, bana tava Mirza Akbey oyuz ayet veresi mi? Hazır gibi payıda, ben sonra geldim, haliginde oyuz ayet verdiyiz. Nümen evvelsi gibi de daramat kısa böyledi. Şimdi bu yerde, misal için yokaştırılıştan başkadan taşkarı, misal için oz kilitirgen pul, misal için bir ayda tekette maşinada bir maşina topun yığıladı. Ha, ne kadar? Apilke? Apilke, misal için bana topun yığıladı. Bir maşinası hazır 2 milyon son. Bunun bir maşinası. Tahminen 200 dolar yakın mı pol ya? 200 dolar yakın pol ya, bir ayda. Bundan taşkarı bunda bana bunlara parahalar çıkardı, meyde yokaçlar. Misal için otun hesabı dışlanadı. Aha. Bunlar hem koşumca daramat hesabı da getirdi bunlar. Yani bunlar değil mi o şey, yüklep durur, sat olursa bulur. Ha, satsa bulur adı bunlar. Bu halde ne dedi? Misal için benim iki adam tahttan ışınları geldiğinden keyin ben bu apil ki, ben bu para halar, bonus ki kalır geldi. Bonus ki kalır adı bunu ya. Bonus. O zaman dostlar bonus diye vezirken de hesap kitap kısız tahmini bir ayda 300 doları daramat hesabı olur geldi. Bu bonus saydı ya biz bana şiliş hizmetinden taşkarı doğru yapırdın mı? Topa doğru. Doğru yapırdın mı? Hop. Endi yana nima zo'r jihatlari bor? O'zingiz qo'shimcha qiling, Muzohid. Endi bunga qo'shimcha qiladigan endi bu stanoyda yasashimizda, ishlatib berishimizda eng bizda katta yutug'imiz stanoyda 0 dan 100% gacha hamma narsasini o'zimiz qo'lda yasaymiz buni. Eng bizda yutug'imiz shu. Ya'ni buzilib qolsa Xitoydan stanoy zakaz kerak emas. Beyda buzilib qolsa, iya, men qilmaganman, boshqandan olganman demaymiz. Buni 0 dan oxirigacha hamma narsasini o'zimiz qo'lda yasaymiz. Shuning uchun xudosi 1 yilgacha, masalan, aynaqasigacha beramiz. Servisiga. Servis xizmatiga beramiz bunga. Xo'p, endi darajada. Endi bitta-bitta yamtasini bir ishlatsa ko'rsatsa bo'ladimi? Hammasini ishlatib beramiz, hammasini. Ketdi yo'masa.
Ustaka bu endi haligi qanasdan bir o'z gapirsiz. Bu pleremana yuragi bo'ladi. Pleremana yuragiga bu narsa arramiz o'tmas bo'ladigan bo'lsa, valna chiqib qolaveradi. Ha. Valna chiqib qolganda ekan xaridorimiz olmaydi. Yo hozir bir ay o'tdi deydi. Shuning uchun arra o'tkir bo'lsa, chinorni ham kesadi, qayrag'ochni ham kesadi. Hammasi to'g'ri kesib halaqa javob beradigan ish qiladi. O'chirib turing. Ya'ni adi ishlasa o'zi chaqlab ketaveradi. Qancha vaqt chaqlaydi bitta nimani? 20 minut. Ha, 20 minut deb siz chaqlab qo'yasiz sizlar. Ya'ni ish to'xtash hali 1 soat 2 soatdan bo'lmas ekan. Buna bo'lmaydi. Ish to'xtamaydi. Bu ham aşağı aytganingiz bonusni ichida bor bu, ha? Bonus ichida bor bu ham. Bo'l, bo'l, gap yo'q. Endi narigini bitta ishlatib ko'rsatib bersalaring. Xo'p, bo'ladi. Ha, bu bo'yini moslayapsizmi aşağı? Oxirda bir ekstansiyani shuni to'g'ri olamiz. Ha, mana o'sha metr ekan. Tayyorchib ko'rsatgani. Ha, metr. Bo'ldi, yoqoring. Pleramam suv bilan ishlaydi. Ha, suv qo'yib turiladimi? Shunda arra qizimaydi, qismaydi, boshqa bo'lmaydi-da. Quruq og'ochlarni ham qizimaslik uchun. Bo'ladi amaki. Ashna qilib, endi hozir 2 kishi ishlash kerak edi tuzumiga, o'zi batta bunda 1 kishi ishlarkan-a? Ha, 2 kishi bo'lsa yog'ochni ko'tarib qo'ygani juda qiyinroq qoladi-da, agar 2 kishi bo'lmasa, 1 kishi qilsa ham bo'laveradi aslida. 2 kishi bo'lsa, unda yog'ochni ko'tarib olib, aqa taxtaniga qo'yib, 2 kishi tortish kerak silklarga deyan. Ha, naryada 2 kishi ishlaydi. Uyda 2 kishi ishlaydi, uyda 2 kishi bo'lsa ish to'xtamaydi, qiynalmaydi odam. Mehr bilan yaxshi ishlaveradi. Ha, alay bir-biriga qiziqib, almashib-almashib ishlashaveradi nimasida. Buncha ish ham og'ir ham og'ir, og'ir ish ham emas ekan deyman-da, deyman. Ha, bu ja bo'lsa shu bitta boshida og'irroq taxta xoda kelib bo'lsa yuklab tushirib qo'yish ekan xolos. Yuklash xolos, shu yuklab olganda o'zi medallarni ko'taradi. O'z medallarni yengil bo'lib qoladi. Ha, yengil bo'lib qoladi. 5 qarasmi, 3 qarasmi, 2 1 chiqaradi. Mashina o'sha sizlar chiqarganlar bo'lsa kerak. Ha, shuni ham biz chiqarganmiz-da. Ha, mana mashina qilib to'rtburchak qilib xohlagan nimasida? Xohlagan razmerda, masalan 3 ga 4, 5 ga 4 xohlagan razmerimizni chiqarishimiz mumkin. Zakazchiga qarab turib ish qilamiz. Klient ko'niga qarab turib nima qilib berasizlar? Klient ko'niga qaraymiz. Do'stlar, mana endi Mirzohidni biz shogirdlarimiz Zohid Habibulla akam o'zlarini bir salqingina bir 2 oz suhbat qilib olay deyapman sizlarga ishonch bildirish uchun. Lekin telefonda gaplashish, telefonda muloqot bo'yicha Mirzohid javob berar, shogirdlari Habibulla akam o'zlarining ishlari ham juda ham ko'p. Habibulla aka yana bir bor tanjoningiz rahmat bo'lsin, rahmat bizga shuncha nimani ko'rsatib berganingizga. Hozir mana endi ko'p odamlar biznes boshlashga mana o'ylashadi, biznes loyihalar so'rashadi, mendan ham ko'p so'rashadi mana shu. Pilarama biznesida bironta bunday, misol uchun olgan odam yutqizish ehtimoli bormi bironta? Hali birorta inson men pilarama olgandim, yaxshi chiqmadi degan so'z yo'q. Qonim to'ymay qoldi degan yo'q.
Yani pilaramasi olgan odamda iş bor. Yani işsiz qolmaydi. İşsiz qolmaydi. Qurilish borki, hayot borki, qurilish bo'ladi. Ha, qurilish bo'lgandan keyin pilarama ishlaydi. Haligi o'zimdan rostdan do'stlar o'ylab qarasalar, siz bilan mendan bir menimcha 1000 yil desa ham bo'laveradi. 1000 yil avval pilarama ishlagan, o'sha paytda ham ustalar taxtani qo'lda ishlashgan, unda paytda ham yo'q qo'lda qilib taxtadan uy to'sin, tomlar menimcha 1000 yil, 2000 yildan oldin ham boshlab bo'lgan. Hozir texnologiya keldi, texnologiya mana kesyapti. Menimcha bu siz bilan mendan keyin ham bo'lsa kerak deyman bu biznesi. Bu o'lmaydigan narsa-da bu. Ha, ya'ni hayot davom etsa, bu ham davom etaveradi. Qurilish borki. Ya'ni odam bor joyda, qurilish ketayotgan joyda bemalol ishlatadi. Imkoniyatingiz joyingiz bo'lsa, piraramani qilsa bo'laveradi. Bo'ladi. Ishsiz qolmaydi. Ishsiz qolmaydi. Qonni ham to'yaveradi. Xo'p, endi Habillo-ki Nabada stanoyda zakaz qilishsa, endi tushunishim bo'yicha bu haligi haqiqat 3 kunda yasab bergan stanoy bas ekan, chunki o'ziga yarasha mehnatlari bor ekan, ancha nimalari bor ekan. Zakaz berishsa qancha vaqtda tayyor qilib berasizlar? 10 kundan 15 kungacha. Ya'ni 10-15 kun ichida endi zakaz ko'p bo'lmasa, o'shunda ham o'chirib turishsa qilib berasizlar. Qilib beramiz. Qilib berib, oborib o'rnatib berish nimalarichi? Oborib o'rnatib berishlari vodiy bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz oborib o'rnataveramiz. Qo'yib berasizlar. Qo'yib beramiz. Agar Pervaldan o'tadigan bo'lsa, Toshkent tomonga o'tadigan bo'lsa, o'zlari olib borsa, borib o'rnatib berib kelamiz. Ha, ya'ni tushunishim bo'yicha shu vodiy bo'yicha bo'lsa, borib bepulga o'zlar unstanovka qilib o'rnatib berasizlar. O'rnatib beraman. Endi to'g'ri Toshkentdan axir uzoqroq bo'lsa, endi yo'l kiramiz. Yo'l kirasini sizlar, yo'l kiraringni bersa, qondilarni to'zib, haligi yotoq joylarini qilib bersa, atga ham borib o'rnatib berasizlar. Yo'q, ega borib o'rnatib beramiz o'zi aslida. Ha, o'rnatib berasiz. Yo'l kirasini to'lashsa bo'ldi. Yo'l kirasi shunday 100 dollardan oshib ketib qoladi-da, aka. Ha, endi bu ya'ni endi misol uchun menimcha bu men to'g'risini aytsam, вообще hayron qoldim. 2000 dollar biznes bilan oyiga 300 dollar pul topsa, bu degani bizda renta biznesda ustozlar rentabelnost degan narsani hisoblashdi-da bu. Bu juda baland rentabelnost chiqyapti. Hozir boshqa bironta bizneslarga 2000 dollar tiksangiz, sizga 1 yil davomida 20% foyda bersa, bu zo'r deyiladi bu. 20% foyda bersa zo'r bo'ladi. Hozir siz uslubingizda 2000 dollarlik pul tiksa, yaxshi harakat qilsa 6 oyda o'zi 3000 dollar qilib olaveradi pulini. Olaveradi, chiqadi. Ya'ni 1 yilda 200% tashlaydigan rentabelnost bo'lyapti biznesda bu. 20% biz 200% bo'lyapti. 10 barobar balandroq bo'lyapti. Bu tanjoni sog' bo'lsin ustaka. Ya'ni telefon nomeriga murojaat qilsam, Mirzoq chiroyli qilib o'zi javob berib nima qilaveradi? Gaplashaveramiz. Yasab beraverasiz chiroyli. Yasab berib nima qilasiz? Mana 38 da yasadik. Shukr. Hali biror tasi yomon chiqdi degan yo'q. Endi bizi obunachilarimiz orasida Qirg'iziston bor, Tojikiston bor, Qozog'iston. Endi to'g'ri hozirgi paytda bu texnikani chetda olib chiqish uchun balki mana qadar nimalar, masalan, Nobodda o'zlari kelib olib chiqib ketsa, yo'l kirayini berishsa, oborib atga ham qo'yib beraverasizlar. Qo'yib beraveramiz. Qozog'istonga, yo'q, Qirg'izistonga qo'yib keldik. Qirg'izistonga qo'yib keldik. Tojikistonga shunday o'tkazib yubordik. O'tkazib yuborlarni o'zlari qo'yib olishdi endi. Chet mamlakatlar bilan aloqamiz bor. Ya'ni xudo xolasa, misol uchun faqat misol uchun biz o'zbeklar juda ham ko'p joyda. Bundan tashqari bizni Qirg'iziston ko'radi, Tojikistonni nima ko'radi. Do'stlarimiz bor. Ular misol uchun Tojikistonlik bo'lsa ham, lekin o'zbekchani bilishgani uchun bizni ko'rib borishadi. Ya'ni ularga ham shu biznesni boshlab olishga ularga ham yordam qilsa bo'ladi endi. Tushunishim bo'yicha O'zbekistonda 2000 dollar pul tikib, 500 dollar pul topsa bo'lsa, hozircha bo'lsa, Tojikiston bilan Qirg'iziston ham bashdi. Bizni biz bir xil. Bir xil. Endi Tojik Qozog'istonga olib ketsa, bu 2000 dollar pul tiksa, Qozog'istonda endi yo'l kirasi bilan 2,5 mingga tushib qolar balki. Lekin bir oyda 500 dollar emas, 700-800 dollar qilsa bo'lar Qozog'iston. Bizga balandroq yuradi. Hatto bir 3 oyda ham o'zini pulini qoplab olsa bo'ladi deyman. Qoplab olsa bo'ladi. Bo'ldi do'stlar, Mirzoq bakeling demak, o'tiring o'zingiz. Do'stlar, mana Mirzohid. Ustaga ham shogirdlari o'sha birga harakat qilib, birga ishlashadi, birga komanda bo'lib ishlashyapti. Pilarama biznesi bo'yicha sizlarga qanday ma'lumotlar kerak bo'lsa, qanday qiyinchilik tushunmayotgan joylaring bo'lsa, shu biznesni boshlamoqchi bo'lsalaring, Mirzohid nomerini menga yozib ketganman, ekranni bosh oxiriga chiqib turibdi. Mana shu nomerga murojaat qilsalaring, savollaringizga javob beradi. Endi shuna moment to'p bo'ladi. Kechasi 3 ta telefon qilib, pulamayapsizmi, bezovta qilmayapsizmi desangiz,
Endi to'g'ri tushunsangiz, menga ham telefon qilishadi, gohida. Oldin hozir endi nomerim bekitib olganman, bezovta qilishmaydi. Bir shogirdimga aytayapti, aka dedi, kechasi 3 ta telefon qildi deyapti. Bezovta qilmadimmi deb savol beryapti sizga. Men ham nima deyishni bilmasdan, yo'q, kakra sizga telefon qilishni soat 3 da kutib o'tirdim deyapti. Akalar, iltimos, hisobchilar biz video O'zbekistonda bo'layapti. Qo'qonda Buvayda tumanida bo'layapti, ya'ni Buvaydada. Ya'ni bizi vaqtimizni telefon qiladigan bo'lsalar, kim chetdagi biznesmenlar, biznes qilmoqchi bo'layotganlar, shu vaqti oralig'ini hisob qilsangiz, mana shu bola uxlayotganda biz turganda telefon qilsalaring, maza qilib gaplashasizlar. I plus har xil vaziyatlar bo'ladi, namoz payt bo'ladi, juma mahal bo'ladi, abet mahal bo'ladi. Bularda ham e'tiborga olasiz. Ya'ni bir marta telefon qilsangiz, javob bermasa, bo'ldi, bu nima bo'lyapti? Bu odam bu, robot emas, shuni hisobga olib qo'yasizlar. Mirzoxon ham yiydi. Sizlarga o'xshab o'sha kerakli ishlari bor, o'zining shaxsiy telefonidan gaplashib tashqa shaxsiy ishlari bor. Nobodo telefon javob berolmay qolsa, Telegrami bor. Telegram bor-a? Bor, bor. WhatsApp-chi? Bor hamma. WhatsApp bor, Telegram bor, Imo ham bor. Nobodo shu telefon javob bermadimi? Bir 15-20 minutda yana bir yozib yuboring, SMS yozib yuborsiz, sizga telefon qilib qaytaradi. Tanjonlar sog' bo'lsin. Kim 2000 dollar pul tikib, oyiga 500 dollar amas qilmoqchi bo'lsalang, pajalasta, marhamat. Sağ böyle. Mirzohid, sizga rahmat. Abdullohga. Salomat bo'ling. Tanjonlar sağ bo'lsin. Rahmat sizlarga.